Halallay, halallay. Mana sodiq palvon, mashhur palvonimiz. Yurtimizning mashhur palvoni Qozog'istondan kelgan Turon. Samarqand urgut Murodjon Fayziyevning mashhur Turoni bilan. Halol. E'tirozga gap yo'q. Hech qanaqangi e'tiroz yo'q. Samarqand urgut Murodjon aka Fayziyevning mashhur Turon. Qozog'istondan kelgan muxtor million og'amizdan kelgan Turon bilan tashlamadini bersin. Navbatdagi marra salomlari. Televizor plazma borasiz. Koy bilan qaytasiz. Mana sodiq polvon Toshkent Mirislom akamiz o'g'li. Mashhur polvonimiz. Mana sodiq polvon Samarqand urgut. Mashhur otbozimiz. Murodjon aka Fayziyev. Farhodjon aka Fayziyevlarning Turon nomlari bilan birinchi marrani urdi, birinchi golni. Pastki marramizga qadamlariga hasanat. Mashhur polvonlarimizdan Samarqand ahliga Jazirxon Eshonboyimiz borishdi, qaytishdi ham mana tashlab keldi, omadini bersin. Samarqandlik otboz, samarqandlik polvon.